Assalomu alaykum barchaga, hurmatli gul ishqibozlari, kanalimiz obunachilari. Bugun 6-aprel haftaning yakshanba kuniga kelib, bizi gullarimiz chaman bo'lib ochilishyapti. Ertaga bozorga teryapmiz do'stlar. Mana shunaqa holat bo'ldi bugun gullarimizning holati. Oqlarimiz juda ham chiroyli chiqqan. Gullari katta. Kimga mana shunday gullardan kerak bo'lsa, telefon nomerimni yozib qoldiraman, telefon qilaverasizlar. Bemalol do'stlar. Salviyamiz nima deyapti? Salviya ham ochilyapti. Malina ranglar. Qizillarimiz juda chiroyli bo'lib ochilishyapti. Rayhon bor. Bu yoqlarga do'stlar pomidor ekamiz. Hali ularni ham ko'rsataman. Xo'p, bu teplitsamizda esa katarantusimiz bor. Verbinamiz bor. Katarantusimiz, siljitlik, bodringlar. Meva solib yotibdi bodringchilar. Mana. Pomidor cherry. Gultoji xo'roz. Rayhon bor. Sarig'i bor gultojini. Piramida shaklini, qirovgul bor. Xo'p, bu yerda xrizantemalarimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Bu yerda petuniyalarimiz bor. Yaqinda pikrovka qildik. Sabachka gul bir pachka sepganda miksida ochilib yotibdi. Do'stlar, kimga shunaqa gullardan kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar do'stlar. Bodringimiz ham bor.